Inshaalloh, ota-onalarimizni xonalarini shunaqa chiroyli remontli qilib berish nasib qilsin. Nasib qilsin deganlar bitta layk bosishni esdan chiqarmaysizlar. Otani o'pmaysizmi oyoqlarini tagidan? Peshonalaridan o'pmaysizmi? Ertaga do'ppilarni hidini topolmaysiz, birodar. Tuklarini topolmaysiz, birodar. Hidlarini topolmaysiz, birodar. Ertalab duo qiling emas, bir orqamga qarab tepib qo'ying, yuzimga bir shapaloq tushiring, ishga borib kelay desangiz, topolmaysiz, istaysiz, topolmaysiz. Ana imoratlar, o hayhotda yurasiz, lekin topolmaysiz. Bugun bormi? Borlarmi? Bu baxt, saodat. Mabodo o'tganlarmi? Tushkunlikka tushmang, amaki borlarmi? Bosing gaz. Xolajon borlarmi? Boring, boring, teshvoring eshiklarni. Oyoqlardan kiring, tovonlardan kiring, boshlardan kiring, duolarni oling. Boshqa do'konda sotmaydi Xudo taolo roziligini. Faqat, faqat Allohni rozi qilaman desak, uni amri farmoniga bo'ysunaman desak, shariatini ushlayman desak, diyonatni ushlayman desak, albatta ularga mahkam bo'lishimiz kerak.